Turar joy dahalarida harakatlanish. Turar joy dahalarida kirish va chiqish 5:38 va 5:39 yo'l belgilari bilan belgilangan hududlarda piyodalarga trotuarlar hamda qatnov qismida harakatlanish ruxsat etiladi. Bunda piyodalar imtiyozga ega bo'ladilar. Biroq ular transport vositalarining harakatlanishiga asossiz xalaqit bermasliklari kerak. Turar joy dahalari mahalliy ahamiyatdagi tor yo'llar tarmoqlariga ega bo'lib, ularning atrofida binolar, maktablar, bolalar muassasalari, tibbiyot va savdo markazlari joylashgan bo'ladi. Bunday joylarning chegarasini haydovchi 5:38 va 5:39 axborot ko'rsatkich belgilarisiz aniqlab olishi qiyin bo'ladi. Ushbu belgilar alohida harakatlanish tartibini o'rnatadi. Turar joy dahalarida taqiqlanadi. Mexanik transport vositalarini boshqarishni o'rgatish. Dvigatelni ishlab turgan holda to'xtab turish. Ruxsat etilgan to'la vazni 3,5 tonnadan ortiq bo'lgan yuk avtomobilining maxsus ajratilgan yo'l belgilari va yoki yo'l chiziqlari bilan belgilangan joylardan tashqarida to'xtab turishi. Turar joy dahalaridan chiqishda haydovchilar boshqa harakat qatnashchilariga yo'l berishlari kerak. O'z ahamiyatiga ko'ra turar joy dahasi yo'lga yondosh hudud hisoblanadi. Yondosh hududlardan yo'lga chiqish joylari qoidalar bo'yicha 2 darajali yo'llarga tenglashtiriladi. Shu bois yondosh hududdan yo'lga chiqayotgan haydovchi undagi transport vositalariga, piyodalarga va velosipedchilarga yo'l berishi shart. Ushbu bo'limdagi talablar hovli hududlariga, uy-joy binolari orasidagi yer uchastkasiga ham tegishlidir.